Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, akaxonlar, ukalar, xudolar, bugun men Ali Uskanov, Muhammad Ali ukalar, hurmatli obunachilar, sizlarga Namangan moshina bozorida to'g'ri kelinglar. Namangan huquq, Namangan Norm moshina bozoridamiz. Akalar, Norm moshina bozoridan xudolar, bugun e'tiborlarga Nexia 1 Nexia'larni yaxshi-yaxshilar akalar shunga qilib bermoqchiman. Egalaridan, narx arzonlaridan nasiyaga savdo qiladigan akalarni moshinalarni akalar shunga qilib beraman. Akaxonlar, Norm moshina bozorida Nexia'lar anchagina ko'p chiqqan akaxonlar, odamlar anchagina ko'p, bozorlar anchagina akalar yurib qopti. Savdo bo'lgan Nexia'lar bittiktasini ko'rdim hozircha akaxonlar. Moshina bozorida hali video qilmasdan oldin ko'rdim, savdo bo'lgan moshinalarni ko'rib qo'ydim, hozir savdo ham qilib o'tirishibdi. Hurmatli obunachilar, qani videoni boshlab olyapman. Nexia 1 2larni yaxshilarini qo'yib beraman. Iloji boricha plozlar uchun ham bugun ko'proq moshina ko'ramiz. Variantga, bankka, 1000 puli borga, 1.5 ming puli borga savdo qiladigan akalarni moshinani suyib qilib beraman. Tirs-tirs layklarni bosib qo'yasizlarga umid etaman. Tirs-tirs podpiskalarni bosib qo'yasizlar. Yaxshi arzonlarni hali o'zlarga chiqarib berib turaman. Qani boshlab yubordim. Sizlardan bugun poddesh ukalardan bugun yaxshi niyatini qilib berish. Nexia 1 Nexia 2lar sizlar uchun maxsus Namangan Norm moshina bozorida. Ketdik. Ustoz, labbay, sizga bir savolim bor edi. Beringiz. Yubor degani nima degani? Yubor degani Rossiya davlatidan turib, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston davlatlariga eng qulay narxlarda pul yuborish imkoniyatini beradi degani. Endi angladingizmi? Angladim ustoz, angladim. Anglagan bo'lsangiz juda ham yaxshi. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Yubor. Topganingiz barakasi bilan. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidka e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynda soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynda 100% xalos bo'lmoqchi, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrogacha dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Xo'p, so'raymiz egalaridan. Nexia 2, Nexia 1lardan. Egasi bormikan, yo'qmikan buni? Assalomu alaykum. Sizdan mamak mashina. Xo'sh ketaveraymi yutib buni? Ha, xo'sh ketdi. Yili necha? 14. Akalar, boshlanishi sizlarga yili yangisidan qo'shyapman, 2014-yil ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, luks konditsioner variantdan bo'lyapti u. Ishlaydimi konditsionerlari? Ich prostoymi? Ekspert akalar, ekspert variantdan ekan. Sons motorlari gazni qo'yib qo'yishgan. Adrenalin kovatlari yaxshi holatda, mashinamiz gidravlik rul. Akkumulyatorlari ham yangi holatda. Yaxshi, mana sizlarga boshlanishi akalar delfin svetdan bo'lyapti. Qayerda boshlasa, amaki bu? Malolarimiz yaxshi holatda. Uchqo'rg'on mashinasi. O'zim chortoqlayman. O'zlari chortoqlay. Tayyorlovkalari bor, shumkalari yo'q mashinamizni. Prostoy konditsioner, ya'ni akalar bu eksport variantiga chiqqandan bo'lyapti. Polik sizga chiqqan hammasi joy-joyda, yil 2014. Probegimiz qancha bunda? 92 ming. 100? 192. 192 ming mashinamizni probegi bor. Kraskachi? Kraska mana meningga. Oshib turgan ekan. Ko'chirganda like push bitib like. Ano torkani chiqib ketganda qo'shilib, tushunarli, tushunarli. Qolgan joyi toza holatda. Yaxshi. Xo'p. Zapaska balon, kluch hammasi joy-joyida hamda pollari yaxshi holatda. Temir metan gaz balon qo'yib qo'yishgan 100 talik. Yaxshi. Yaxshi. Nech pul deymiz endi buni? 5800 dollar akalar. Boshlanishi kamini qilib berishyapti. Ana sizlarga. Nech pulga bermadingiz bo'lmasa, amaki buni? Konditsionerga tushdilar. 53,5 ming. 5350 ga bermadingiz. Variant bank? Bank. Bank qancha pul borga berasiz? Nojalar. Akalar, bank orqali nasiyaga savdosi bor, lekin variant emas. Telefon qilsalar ma'lumot berib o'tishadi. Nomer aytib qo'ying. 93lik. 93lik. 776. 776. 5371. 5371 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Nechi bu edi? 9. 2009. Bu qayerda mashinasi? Shahar. Akalar, Namangan shahrining mashinasi 2009. Xo'p. Akalar, gidravlik rol, akkumulyatorlari Atlant, akalar mashinamiz prosto gidravlik, sons motor. Qachon qildingiz? Egasi qilib qo'ygan. Gap yo'q, akalar, egalari qilib qo'yishgan ekan. Sizga tirichiligi bu mashina? Patronga oldi yaxshi holatda, 4 ta balon yangi holatda. Kraskachi bunda. Chapot, 1.5
orqada bir qarich bor, yuzak. Kapotda kirlovdi yarimida orqada bir qarich kreskasi bor. Necha yili? Yil necha yili? 2009-yil ishlab chiqarilgan edi. Mana sizlarga. Probeg qancha bunda? 574 000 probegi bor ekan mashinamiz. O'ziniki radnoy ishlayapti. Tushunkadan qilib qo'ysin. Gazak qo'yib qo'ygansiz bunga? Bor 2300 ga. Orqani bitta bosib qo'ying. Akalar temir metan gaz balon qo'yib qo'yishgan. Bittalar balon yangi. Yaxshi. To'rtta balonlar yangi holatda, aytib o'tdigularni. Chiroqni aytmagan orqas, men o'zim yopishtirdim, xo'p yaxshi. Gap yo'q. Xonasini ko'chirib qo'yib qo'yaman. Shumkanida endi? Mana. Shumkani ko'chirib qo'yib. Zapaska balon diskalari joy-joyida, gazlar 100 talik. Buni necha pul deyapsan, aka? 4800 dollar kamini qilib berishyapti. Bank qilib berasiz buni ham? Yetmagan bank qilib beradi. Yoki yetmay qolgan joyga bank qilib berishyapti. Nomeringizni qaytarib qo'ying bitta. 93-lik. 776. 776. 53-74 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchin. Necha aka buni yili? 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan. Navbatdagisi ham Sons motor. Hayit mashinasi bu? Balaqchilik. Balaqchilik. Andijon viloyatining mashinasi ekanda xullas. Generalda 100 ming to'ladi. Hozir genda yuribsiz siz. Generalda. Kraskasi bormi yo'q buni? Kraskasi toza bir qat ichida kraskasi bor. Orqa tomonda. Ha, orqa ichida. Agar pashi toza, mana shu orqa tomonda uka bir qarich petnosi bor mashinam deb aytib o'tyapti egasi. Tayrovkalar qilib qo'yishgan mashinaga hamda salonlar. Yurganimiz qancha? 210 ming. Prosto gidravlika mı? Prosto gidravlika. 210 bin probegi var. 210 bin probegi var. Polik, Selina Çihol. Amması. Coo coydu. Yakşı. Tam da. Salonlar. Yakşı. Rasutlar yok mu ki maşinanın? Adam ve karabkalar ki cevap mı? Rasutlar yok. Okey cevap deyişi yaptı. Diske, külüç, balon, amması. Coo coydu. Balıkçının boştasıydı bu ancağını. Üstali, üstali'nin yazı. Suru gördünüz köp. Ya suru gibi var. Abi. Suru gibi var. Yıl 2013 maşına geldi. Hiç bildiysen ki bunu satış ki. Yakın olaydı. Yıl aç bu ise ki yakın yakını baytörü satış ki bile. Uşağı oturuşta fayda yok. 5400 dolardan kamına kadar bir yapsın mı? Ne kadar? 5400 dolardan kamına kadar bir iş yaptı. Telefon kılı orası. Ben sana 2013'te polni malumatlarını sorup koyduk. Hop. Nasıl söyleyemiz de nasıl yedi? Variyat bank. Kaçın mı borgu veriyorsun bank? En azı da. Bir yarım pülü borgu çıkan bu. Sim kartalar veriyorlar. Sim kartalar. 2500 pülü borgu çıkıyorlar bank kılıp ha. Yaş, numarız Atip Bey. 94'lik. 155. 91. 99 lif rakamlar gidip telefon kılınlara. Kaçın başlangıçta olup banki köpü olsa çünkü altı olup oz burada. Gel bir çerçeve. Neyse bir var ya soruyor musunuz o maşiniye? İyi gelsin. Neyse bir de gelsin var mı ki? Selamun aleyküm. Hoş geldin oraya nakip bunu ya. Ütüke hoş geldin oraya. Akadar 98 eken yılı. Polni kirası yakıp boşken. Akadar Svet'te, Bardovi Svet'te. Hala görüp koyarsınlar. Özündekinin üstüge sepken mi ki bunu? Ya bismillah. Özündekinin üstüge sepken eken. 98 yılı işlep çıkardın. Motorlar akadar sos. Rollarımız gidravlik eken. Padram yoldları yakışık olattı. Bunu kaltaya kanaka insan akemi o telefonda yaklaşkanı getip ol. Bunu yegen cah yok mu da ki? Kaltaki yok mudu bunu? Yok. Bilmeyesiz. Tirişliği mi? Bana onlarımız halatı tuttu bunun yenge ki. Tayyar öfkeleri var. Yegen seyreti yaptı. Bilmese ki. Kaltaki var mı yok mu? Çıkol linonin polikleri. Cah cahıydı. Yaş. Ne iş buldu yüzyıl bu akabını? Narkı, yapıştırıp koyduğun kağıt var. 2700 bölüşü. Kağıt var. 2700 dolar nakit bölge bölüşü iken. Bundan kâmi yok iken toçka finişi. Nasıl vermiyorsun mu? Nömer Atip Bey, nömer? 98-772. 05-15 lifo rakamlarına telefon kılına veriladı. Ya şekiller, hani sizlerge? Eğer siz getip oraya gelmezse yürüyorum, uşağı bir yürüyorum, nomer nahna olanı sura bakıyorlar. Sizlerge getip oraya yapmaz bana. 2700 dolar buluşuyla. Bardo ve Svet'te, Nexia var. Hop, maloşni. Sizden makine maşını, kuş pisi bulan bir tüke bunu. Ne çili? 2010 tara. 2010 tara, oğlu açın bunu. Bir de basıp koyun aldığını. Yürü sağlık dostan seni. Hakeler, hani sizlerge? 2014 yılı yangi İstanbul yaptı.
Ana, lüks kondisyoner. Sonuçta bu aki, sonuç motor akılar. Gidralik rolları, patron kağıtları yakışık olatta. Gazı bor aki, 100 tane gazı. 100 tane temir meten gaz. İçiyem lüksü bunun içi? Poli lüksü. Poli lüksü. Motorlar gece o. Kaç yürüyens? Yürüyeni köprü o. 670 bin maşinamızı prebegi bor. Tayirovka tuttu balon kolatı yakışı. Kayıt maşinası bu. Namangan'da maşinası, Namangan şehrinde maşinası. Lüks kolatı. Lino ilmanımızı bor maşinamızı. Hem de 600 kaçtı gansı prebegini? 600? 670 bin maşinamızı prebegi bor. Rasutlar yok haki buna. Hadi oy karıp gelin ki cevap. Ne iş buldu yaz buna ki? Yaqin 4800 dollar naqd pulga qo'yishibdi. Ana shundan kamini qilib berishyapti. Sir bo'lmasa qanchaga bermadingiz boy aka buni? 4400 ga bermadingiz. Variant bank. Ishtiriga faqat. Nomeringizni aytib qo'ying. 90-chilik. 944. 3663. 3663 raqamiga telefon qilinaveradi. Charchamang, sog' bo'lsin bizni aka. Nexia 1 degas ketib qoldim buni. Muammo ichida. Egasi yok mu bunu? Nexia 1'de? Bunun hem egasi yok. Bunun hem egasi getip oldu hazır. Hoop. Egeleri borlardan. Egasi yok mu gel bunu? Hani ne egasi? Bunu ki? 1.6'dan. 1.6? Hani 1.6 bir ama. Ne çeke bunu yine? Premofil kesti mi? Ha, premofil kesti yaptı ki. Bunun hani yılları 2007 yılda işlep çıkarılık ha. Aha. Timir gaz, motor, apkatkadan çıktı. Hadi o yangı, tötte balon yangı, maitfon, kalonka. Pult, zadnımız, korobkaları, motorları zor. Qayerda mashinasi bor aka bu? Namangan. Akalar, Bular shahri. Namangan shahrida mashinasi ekan mana sizlarga. Xullas, hamma yoqib qo'yibsiz bunga? Tayyor. Gapi. To'tta baloni ham, ya, tayyor, yangi holat, tayyorlovkalarigacha bor. Pult hamma yo'g'i bor aka, xollar. Chexol, linonin poli hammasi joy-joyida. 7 deganmidingiz? 7. 2007. Седьмой год, да? 207. Гапьё. Голда. Ана келе. Истали газы, анда бутылман көрінішлары. Поллары, запаска болан, диске хаме йога жой-жойды. Шеп, нема деймиз ел, бұн нархыны, нархыны еч бұл бұны? Ортлеттен бұн нархыны, бомба кіл айтамыз. Бұны шын айтын, телефон кілім нархын тортышмасын, фақат... Озон нархтегілі бір қойыл қосын ма? О, гапио. Озон қойткалы. Арзончылар жынның қосын нарды ешті ба? Айтын, еш бұл бөліш? Яны сөрар мекен дейм анды? Йо, сөрамасын мекен. Сөрамедген қылып айтын, да ке? Келіп көрадыген қылын, нархыны? Сатышке айтын, яке фақат. Я трейдсон. Сатмайым анды, мәдізе аш. Yani sorar mıkin diyeyim anla. Bunda kamini kıladın yok olabaydı ya ki? Kamini kıladın yok olabaydı. 36 da olas. 3600 kamini kıbiraz. Ya şakala 3600 olur kamini kılıb bir şey yaptı. Bitti yanı rahmet zıplı. Nasıl giyin biraz mıydı? O bu naçlar giy. Beram. Kaçı bulu var telefon kısa? Bunun için ben size beram. Ali yüzden ben de size biraz nasıl yasak giy? Ali yüzden ben de size beram. Kaçı bulu var giy biraz? Eslet buysun da Ali yüzden. Aha ne için bulu basın şurada gidi? 2 metre buysa. 2 bulu var giy oken aşına kıbiri yapsa ha? Akalar 2000 dollar pul berasizlar ekan, qolgan qismini o'zib olishga, to'lab olishga nasiyaga qilib beryapti, ajdan holatida. Mana sizlarga telefon qilasizlar. Nomeringizni aytib bering endi boyaga bunga. 94lik. 94lik. 500. 500. 95. O'zbekchasiga aytib bering endi. Ruschaga bilmadim-ku. O'zbekchasini ayting endi, nechi o'zi? 95.45. 95.45 lik raqamlariga telefon qilinaveradi. Gapi, charchamang. Ha. Xo'p, 1.6 dons motordan bor ekan, lekin egasi bormi buni degan savol tug'ilyapti-da. Egasi yo'q ekan. Egasi borlardan so'raymiz. Xo'p, assalomu alaykum. Voyga sizdan mashina? Yutga qo'shib kelsak bo'ladimi buni? Yutga qo'shib kelsak bo'ladimi ma'lumotini? Yo'q. Shartmas. Narxini bilib ketsam chaqa buni. 5000. Yil necha ekan? 2007. Akalar 2007 ni 5000 dollar deyishyapti. Ma'lumotni bilib qo'yasizlar. Nexia 1. Menimcha holati yaxshisidan bo'lsa kerak. Xo'p, yana bilmadim. Egasi borlardan so'raymiz, so'rab yurib. Sizlardan emasmi aka Nexia? Assalomu alaykum. Sizlardan emas-a? Egalari yo'q. Buchi. Buni ham egasi yo'q ekan, afsuski. Egasi borlardan so'raymiz endi. Buni egasi yo'qmi-ga? Sizdan bor aka? Qo'shib ketaveraymi tushib buni? Nechchi yili? 9. 2009. Qayerdan mashinasi bu?
Akalar, Namangan shahrining mashinasi 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan, mana sizlarga oppoq svetda Nexiki. Motor qanaqa motori? 1.5 Soyuz motorda. Luks konditsioner, rollari akalar gidravlika rol. 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Gazlari bor, 100 talik. Xo'p, kraska bunda bormi yo'q, aka kraskasi buni? Kraskasi o'zotda mana kraskasi o'ldi. Kapot uchida bor, kirilar bor. Oldi kapot uchida kirilsa kraskasi bor aka. Balonlari holati o'rtacha holatda, tarifkalar qilib qo'yishgan mashinaga. Shunkalari ham bor ekan. Probeg qancha? 390 000 mashinamizning probegi bor. Poliksida chixol hammasi joy-joyida, hamdagilar polni salonlarini ko'rib qo'yaverasizlar. Maytafon, paytafon hammasi zavodga holatda. Yaxshi. Rasodlar yo'q aka bunda, rasod. Yangi motor. Motorlarni yangi qilib qo'yishdi, rasodlar yo'q deyishyapti. To'tta balon holati yaxshi holatda. Orqochlar ochilib edim. Bitta vasfen ochilsa, endi tomonlarni ko'rib qo'yasizlar. Kraskani oldida bor, aytib o'tdingi. 100 tali gazi hamda xo'p, zapaska balonlari bor. Pollari yaxshi holatda hamda kluch diskasi bilan birgalikda. Tushunarli. Xo'p, necha pul deysiz aka buni endi? Sotishga. 4400 bo'lishi. Bo'lishimi? Tochka finish. Agar 4400 dollar naqd pulga bo'lishiga undan kami yo'q. Nasib berasiz aka pulingizga? Yo'q, yo'q. Ishtirgami? Bank ham qilib bermaysizmi aka buni? Bank ham qilib bermayman. Faqat naqd pulga ekanda. Naqdga o'zimning nomimda devernos qilib beraman. Akalar o'zlar nomlari davernislarga ruxsat berishadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91-lik. 242. 342. 08. 08. 18. 18 sifatli raqamlarga telefon qilinglar. Charchamay savdo qilsin aka. Nexiyalardan. Egasi yo'qmi-ken buni? Ulardimi? Assalomu alaykum. O'tamiz, o'tamiz tomonga. Damaskami? Yo'q. Bo'l, o'tamiz, o'tamiz hozir. Egasi bormi-ken bularda? Sizlarda emas ekan mashina? Egasi yo'q. Bu egasi kim ekan buni aka? Biroq do'st motor. Bakadan aka qo'shib ketaveraymi buni ham? Kimi o'na ekan? Biroq do'st motordan luks konditsioner rollari gidravlika. Xullas akalar full variantida mana sizlarga 2010-yilda ishlab chiqarilganida. Bu tayyorlikalar bor mashinani. Hamda sidinet chixol. Poliklar bor, lino qilinmagan. Probegimiz qancha ekan bunda aka? 230 000 yurgani bor. Kraskasichi? Kraskasi 230 000 probegi bor. Kraskasi mana shu kraskasi kirli bo'lsa kerak, kraskasi bor ekan. Qani, bitta ko'rsatchak? Mana. Mashinamiz. Shunkalari ham bor ekan mashina. Yaxshi. Nechta bildingiz bo'yiga buni? 5800. 5800 dollar kamini qilib berishyapti. Nasiyasi bormi yo'q aka buni? Yo'q, naqd. Naqd pulga. Nomer aytib qo'yasiz menga bitta. 93. 262. 00.45. 5 sifatli raqamlariga telefon qilinglar. Agar narsaga savdosi yo'q, faqat naqd pulga telefon qilaverasizlar. Ana sizlarga bir oltita do's luksdan ko'rsatib qo'ydik. Hamma joy luks buni. Xo'p, yaxshi. Davom etamiz. Egalaridan so'rab-so'rab ketilaveradi. Qani, teboroqqa chiqamiz endi. Qip qizildan bor ekan. Bardoviy sveta to'g'ri. Assalomu alaykum. Uxlayapsizmi shep? Besh daqiqa qo'ymadimmi? Uchga qo'shib ketaveraman buni. Necha yil? Akalar, obunachilar, mana sizlarga 99 bardoviy svetda ilinyapmiz yana bittasini. Nexi bir avto mashinamiz. Hop, so'ngsa bu. Polni shubgasi bor. Polni shubga kim o'tkalonka? Motorlarimiz so'ng. Gidravlik ekan-da rola. Salon luksmi? Luks. Mana. Kraskasi qanaqa mashinalar aka? Agar 30% mashinamizning kraskasi bor. Qaytdiki bu? Namangan tumanida mashinasi. Ana sizlarga ko'rib ko'rasizlar. Endi aytib o'tyapti-ku, ket mashinamiz pulni shunga deyshyapti egalari. Nimasi bor? Tayyorlikari bor. Keyin o'tkalonga qo'yib qo'yishgan ekan. Sinet chixol, pulik hammasi joy-joyida. Endi bular probegi yo'q-a bularda, ha? To'g'ri. Aka, buni sotishga narx ayting. 3000 ga bermadingiz. 3000 ga bermadingiz. Gap yo'q aka. Sizlarga 3600 deyishyapti ekan bozorga qo'yishgan narx. 5 kun 10 kun qilaveraman bo'lsa, rossiyachilarga 3000 ga 3000 naqd pulga bermabsiz-da buni? Qachon bermadingiz aka buni? Yaqinda hisoblab. Zapaska shinasi, pollari yaxshi holatda. Mana, orqada ko'rmishlar. Yaxshi.
3000 berishmadi, qo'shganiga berishar ekan. 5-10 kunga ajraniyasi ham bor ekan. Bankga bermaysizmi buni? Beramiz, ozroq chiqadi. Ozroq. Qancha pul borga chiqadi? 2000 borga. 2000 borga chiqib oladi. Nomerni aytib qo'ying menga. 97lik 830 4030 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchimay savdoz berasiz aka. Xo'p, davom etyapmiz. Qaysi biri? Nexia'ning puliga bor. Qayerda? Xo'p, akalar. Yuramiz, bitta akamizni Gentrasi bor ekan. Mana bu. Nechchi buningizlar? 2000 qayerda mashinasi aka bu? Tagi yangi Qo'rg'ondagi bo'lgan. Nexia puliga berib yuboraman. Yaxshimi endi buni hozir? Qani? Nexia'ning puliga. Gap yo, hozir gaplashamiz da qanchalik. 2000 da kelasi kasi qanaqa buni? Kirilodi. Ikkita yonakida kirilosda kelasi kasi bor ekan. Tayyorlab qilib qo'yishgan, to'rtta bilan holat yaxshi holatda. Pastasi nechchi bundan aka payisasi? Tayyorlab bor. Ikkinchi payisi. Sidiniy chixol, lonimlari bor, eshiklarimiz polni klopchalik. 100 talik gazi. 100 talik temperaturdan gaz balon qo'yishgan. Mana sizlarga 2014 Gentra avtomashinasi. Hozir narxini ham so'raymiz gap spoti bilan. 2015 mi 14 mi bu? 14 aka, Texpasport. Tushunarli, ha. 14 15 dan xullas, ha, gap yo'q. Qayerda mashinasi yurdingiz buni? Pollari pol shunki 100 talik termodan gaz baloni bor. Agar Namangan tumani mashinasi bor. Gen ham beraverasiz. Nomiga afarmit ham beraverasiz. Bankga ham kelishaveramiz. Nech pul deymiz endi aka bu? 7000 kam bor deyapmiz. Agar 7000 dollar kamini qilib berishyapti. Nech pulga bermaysiz aka, siromasa shuni. 6000ga bermaysiz. Qo'shganiki bilasiz. Yaxshi. Bankga beraman deyapsiz endi buni. Qancha pul bo'lsin cho'ntagida bankka? 2000 bo'lsa, 2000 pul borga bankga berasiz. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying. 2500 pul bo'lsa chiqaveradi. 2000 yoki 2500 pul borga bank qilib berishyapti. 88lik. 700 2690 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Sizdan desa, hozir Instagram olamiz. Mashina turib turibdi, xayrlashib olib obunachilar. Akalar, mana shu yerda efirni yakunlayapman, hurmatli obunachilar. Instagram sahifamizga ham o'tib obuna qo'yinglar. Bu yerda ham 300 mingdan oshib qoldik. Mana shunaqa arzon narxdagi variantga bankka qilib berishadigan akalarni mashinalarini 1 minutlik video qilib, Instagram sahifamga kelib joylab borib yuribman. 2000 yoki 2500 pul borga shuni ham bank qilib beryapti. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, xayrlashib olyapman. Tomoqlarni ho'llaymiz. Ozgina dam olib kelgan joyimizga yana dars olmaymiz. Hali Nexia juda ham ko'p, hammasini olishga xudo xolasaklar uspet qilamiz. Tomoqlarni ho'llab, ichidan olib, xudo xolasaklar ijodga qaytamiz. Sog' bo'lasizlar, yaxshi kunda ko'rishaylik bo'y akalar. Oy, mana suvlar ham keldi, ayronlar.